Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli Xonqiz o'z YouTube kanalimiz a'zolari. Kanalimiz mehmonlari Xonqiz qishlog'i O'zbekiston ko'cha, O'zbekiston mahallasi Omadli ko'chasiga arzonlashtirilgan ko'mir keldi. 747 mashina. Nech tonna sig'ar, to'g'ri 10 tonna qancha ham keldi, o'zi xolasa. Nech pulda narxi? 330 so'mdan kelyapti. Bunga olsa qolmadi, mahalla faolimiz gapirsinlar. Nima ovoragarchilik bo'ldi bunga? Qanday? Xudo xolasa, bunga hech qanaqangi ovoragarchilik bo'lgan yo'q. Pasportlar yig'ib shu yerda mis qildi. Aha. Va boshliqlar o'ziga rahmat. Kechasi bo'lsa ham mana olib kelib ko'rsatishyapti. Aha. Hammasi xudo rozi bo'lsin. Bolalarni rohatini ko'rsin. Doim. Ko'mirimiz ham yirik yirik ko'mir ekan mana. Ko'mir ekan mana. Rahmat hammaga. Hozir qaytaraman bir minutga. Mana ko'mirni holati, har xil gap so'z qilayotganlar, ko'rib olinglar bunaqa. Bu mana yirik-yirik kota-kota ko'mirlar kelyapti. Xudo xolasa. Mahsullarga barcha-barchaga rahmat aytamiz. To o'sha eng yuqori respublikadagi darajasidagi rahbarlargacha rahmat aytamiz. Va bu ishni amalga oshirishga yordam bergan mana shu viloyatimizni ko'mir bilan ta'minlovchi korxona. Ko'mir ta'minotchi deydimi? Korxonaga. Ha, Quvasoy ko'mir ombori mas'ullariga ham alohida rahmat aytamiz. Mana ular o'zlari kelishyapti. Sog' bo'linglar, Alloh rozi bo'lsin. Ketdi mana, har xursand, nolasa.